ye assalomu alaykum azizlar qalaysizlar yaxshimisizlar ha yaxshi ho'p mana shu ikkitasini olib olaylik keyingi darsimizga ham mana kelib qolibmizi o'ttiz to'rtinchi paragraf yangi bob uni ustiga qo'shiloq bayram ho'p mana qaranglar nima deymiz qani o'ttiz to'rtinchi paragrafdan oldin bobni yozb oamiz molekulyar fizika degan bobga kelib qolibmiz molekulyar fizika molekulyar fizika va termodinamika degan bo'limga keldik ana shunaqa endi mana shu molekulyar fizika haqida ozgina ma'lumot beraylik o'zi nimani o'rganadi eslaringizda bo'lsa fizika nimani o'rganardi nima bor joyda fizika bor edi ha ana boshidan ko'rib kelayotganlar bilyapti ужe harakat bor joyda nima bor fizika bor ana molekulyar fizikada endi nimani o'rganamiz endi har qanday moddani har xil moddalarni har xil xususiyati bor bu xususiyati nima degani bu qattiq bu yumshoq bu suyuq bu gazsimon ana shunaqa nima uchun u uchib yuradi gaz nima uchun suyuqlik oqadi bir joyda turmaydi mana bu nima uchun qattiq ana shu xususiyatlari endi o'sha moddani xususiyatini mana moddani xususiyati modda deb tasavvur qilamiz endi moddani xususiyatini uni tashkil qiluvchi molekula mana molekulalari bor va molekulani ichida nima bo'ladi atom bo'ladia mana modda dastavval molekuladan keyin buni ichida molekulani ichida atomdan tashkil topgan bo'ladi demak biza molekulyar fizikada mana shu moddani xossalarini mana shu atomlarni harakati orqali nima qilar ekanmiz nima uchun o'shanday ekanligini aytib berar ekanmiz ya'ni ta'rifi kitobiy tarif demak molekulyar fizika o'rganadi moddani xossalarini atomlarni harakati va bir biriga ta'siri natijasida o'rgatuvchi yoki aniqlovchi bo'lim deb qo'yasizlar ya'ni masalan modda deyapmiz nima u um modda deb o'tirganlar bo'lishi mumkin a modda uch xil agregat holatda bo'ladi o'zi aslida to'rt xil hozircha bizaga to'rtinchisi shart emas to'rtinchisini o'rganmaymiz fizikada u plazma plazmaholat qanday xususiyat bor ayrim moddalar qattiq bo'ladi a qattiq ayrimlari suyuq ana bu moddalarga tegishli anavi suyuq degan alohida sifatimiz borku unga tegishli emas keyin yana qanday holatda bo'ladi gaz holatda ya'ni masalan suv qanaqa suyuqqa kiradi muzchi qattiq e, suvni bug'ichi gaz ana bitta moddani o'zini uch xil agregat holati bor ekan ya'ni qattiq ham bo'lar ekan suyuq ham bo'lar ekan gaz ham bo'lar ekan endi hamma moddalar ham o'shanaqa emas endi qattiq jismlar atomlari tartibli joylashgan bo'ladi endi bularga hozir e, to'xtalib o'tirmaymiz bular to'xtovsiz mana shunaqa qilib tebranib turadi tushunarlimi tartibli tebranib turadi aynan tartib bilan joylashgan va tartibli tebranib turadi mana shunaqa qilib o'shaning şey uchun bular qattiq bo'ladi suyuq bu to'xtovsiz va tartibsiz harakat qiladi aylanma harakat qiladi ilgarlanma harakat qiladi va ketaveradi xullas buni atomlari xohlagan tarafiga qarab aylanib yuraverarkan bu o'shaning uchun bu suyuq ekan tushunarlimi xohlagan tarafiga ke qarab ketaverarekan ke. endi buni atomlari yengil ekan va bu ham to'xtovsiz va tartibsiz harakat qilarkan ekan tushunarlimi ya'ni to'xtovsiz va tartibsiz harakatni biza haotik harakat deymiz o'shanaqa deb qo'yaveramiz demak buni atomlari ham yengil uchuvchanlik uç xossasiga ega yengil bo'lgandan keyin ham nima qiladi to'xtovsiz va tartibsiz harakat qiladi va tarqalib ketaveradi gaz tushunarlimi Suyug'imiz to'xtovsiz va tartibsiz harakat qiladi atomlari og'irroq bo'lgani uchun gazga nisbatan bir joyda nima bo'ladi taxlanib turadi и bularni mana bir joyda turishiga sabab mana shunaqa ya'ni uchib ketmasligiga sabab bularni o'zaro tortishish kuchi bunga nisbatan kattaroq tushunarlimi ya'ni bu uchib ketaman desa nima qiladi bular qolganlari hammasi birlashib tortadi endi bunda yengil bo'lgani uchun o'zaro ta'sirlashish kuchi judayam kam bo'ladi o'shaning uchun bular uchib mazza qilib yuraveradi bir birini tortavermaydida hal tushunarlimi tortsa ham judayam kam kuch bilan tortadi o'shaning uchun uchuvchanlik xossasiga ega ha bunda esa qattiq jismda endi atomlari og'ir bo'ladi birinchidan og'ir bo'lgandan keyin tortish kuchi ham ancha katta bo'ladi ya'ni bunaqa qilib suyulib ketavermaydida nima qiladi tortish kuchini mahkam ushlab turadi mana tur mana shu yerda deydida bu mana uni mana jo'rasini tortib turadi u unisini unisini hammasi bir birini nima qilib turadi tortib itarib ta'sirlashib turadi ular tartibli bo'ladi mana shunaqa a bularniki nisbatan boyagi gaplashganimizdek bo'ladi endi ana shu endi ichiga kiramizda biza moddalarni ichiga kirib mana shularni kengroq o'rganib chiqamiz qattiq jismdan nima qilsak bo'ladi qani suyuq jismdan nima qilsak bo'ladi qani nima qilsak gaz qilsak bo'ladi gazlardan nima qilib foydalanish mumkin boyagi hayotimizni yengillashtirishsa boshqsa hammasini ichiga kirib o'rganamiz endi moddalarni ya'ni molekula va atom darajasida mazza qilib o'rganamiz judayam bir ichiga kirganimiz sayin Iı, boyagi mo'jizalar ko'payib boraveradi ana o'shalarni bugun xudo xohlasa boshlaymiz debochasi bo'ladi judayam yaxshi bo'lim molekulyar fizika demak yozib olgan bo'lsanglar o'chirib tashlaymiz va asosiy mavzuga o'tamiz ana molekulyar fizika haqida qisqacha tushuncha paydo bo'ldi hali yana tasavvurlarimiz boyib molekulyar fizikani juda yam yaxshi ko'rib qolasizlar xudo xohlasa kinematikaday mexanikaday qiziqarli bo'lim bu ham demak molekulyar fizikani de nimani o'rganadi ekan o'ttiz to'rtinchi paragraf yozyapmiza o'ttiz to'rtinchi paragraf nima edi molekulyar kinetik nazariya asoslari ekan mkning asoslari deb qo'ysa ham bo'ladi molekulyar kinetik nazariyaning asoslari ya'ni asosini quramiz bugun ya'ni bazasini ko'ramiz nima ekan bu o'zi qani kirish qismida o'shani debochasi mana shu kiraverishi boyagi ichida nimalar bor u yog'iga hali keyin o'tamiz holi deochasida turamiz bu narsani nima deb nomlaymiz bu narsani nima deb nomlaymiz o'sha narsalarni o'rganib chiqamiz bugun boyagi mexanikaga kirishda ham xuddi shunaqa qilgandikku kinematikaga kirishda molekulyar fizika nimani o'rganadi hozir gaplashib bo'ldik biza ha ha, -ha. molekulyar kinetik nazariyaning asosiy uch qoidasini ayting debdi ha ana mkni asosiy ya'ni molekulyar kinetik nazariya asosiy uchta qonundan o'zi uchta qoidasi bor o'shandan tashkil topgan butun bazasi shundan shakllanganda bu birinchisi mana masalan hamma moddalar yozamiz molekulyar kinetik nazariyaning asoslari uchta qonunga tayanadi deymizda bir har hamma moddalar molekula va atomlardan tashkil topgan deymiz ana <laughs> hamma moddalar demak har qanday modda mana molekula yoki atom molekula va atomdan tashkil topgan bo'ladi hozir bu yangilik emas to'g'rimi o'z vaqtida bu ham мощный yangilik bo'lgan hozirgi biza endi bilamizku deymiza endi o'sha payti olam shumul yangilik bo'lgan endi ikkinchi <laughs> endi o'sha moddani tashkil qiluvchi mana bu atomlar yoki molekulalar to, molekulalar deyvery molekulyar fizikada bu molekulalar to'xtovsiz va tartibsiz harakat qiladi ya'ni xaotik harakat qiladi o'sha ikkinchisi moddani tashkil qiluvchi atomlar demak harakatlanishi qanday deganda to'xtovsiz va tartibsiz xohlagani xohlagan tarafiga qarab ekan boya aytganimizdek qattiq jismlarniki tartibli harakat qiladi tartibli aynan tebranma harakat bularniki tartib bilan bo'ladi tartib bilan o'rnatilgan bo'ladi o'shaning uchun qattiqda ular, ular. boyagi suyuq moddalarniki tartibsiz harakatlanadi bunaqa bunaqa qilib o'shaning uchun suyuq ular ichida nima bor tartibsizlik bor gazniki o'zaro tortish kuchi gaz molekulalarini o'zaro tortish kuchi kam bo'lgani uchun nima qiladi ular uchib ketaveradi salga ham tartibsiz harakat qiladi ular adı, ha ana demak birinchisi nima ekan hamma modda e, atom va molekulalardan tashkil topgan ekan ikkinchisi o'sha atom va molekulalar to'xtovsiz va tartibsiz ya'ni xaotik harakat qiladi deb yozamiz uchinchisi endi uchinchisi mana shu moddani tashkil yozing moddani tashkil qiluvchi atomlar orasida o'zaro tortishish va itarish kuchlari mavjud atomlar yoki molekulalar orasida ikkalasida ham tortish kuchi bor biza eslaringizda bo'lsa butun olam tortish qonunini o'tganda aytgandik massaga ega bo'lgan har qanday jismlar o'zaro tortishadi degandik to'g'rimi endi bu yerda itarish kuchlari ham bo'ladi hali ularga kelamiz hozircha shuni yozib turinglar mana shu demak har qanday atomlar bir biri bilan tortishar ekan yoki itarishar ekan qachon itarishadi judayam yaqin kelgan payti ular o'zi molekulalar bir biriga mana bunaqa qilib mana qo'lim tegib turibdiku unaqa qilib tegmaydi molekula ikkita molekula bir biriga atom ham shunaqa ikkita atom bir biriga mana shunaqa qilib tegmaydi ya'ni judayam yaqin keladiyu nima qiladi o'sha payti bularni itaruvchi kuch paydo bo'ladi itarib yuboradi birdaniga keyin endi uzoqlashib ketib qoldiku uzoqlashgandan keyin har qanday massaga ega bo'lgan jismlar nima qiladi o'zaro tortishadi degan qonun yana bular, bular. Bu tortishib keladida yana judayam yaqin olib kelganimizda uzoqlashib ketib qoladi ularni bir biriga mana bunaqa qilib qo'lim qo'limga tegkanday qilib tekkizib bo'lmaydi yoki mana bunaqa qilib tekkizib bo'lmaydi molekulalarni ular judayam shunaqa majburlab bo'lib borsak ham u yog'iga itarish kuchi kattayib boraveradi o'zi juda judayam mayda zarralar lekin ularni to'qnashtirish judayam mushkul ish to'qnashdi deymiz masalan endij chuqurlashib ketmay mayli juda judayam ko'p ma'lumot bergim kelyaptiyu juda chuqurlashib hozir boshlaringizni og'rib tashlayman demak mana uchta asosiy nimasini aytdik uchta qoidasini massa atom birligi nima debdi ma mana birinchi bu deb qo'yay birinchi dumaloq endi ikkinchi dumaloq massa atom birligi m a b deb belgilanadi de, massa atom birligi deb yozingda qavs ichiga mab deb qo'ying massa atom birligi demak uglerod uglerod ya'ni o'n ikki gram ugleroddagi o'n e, ikki gramm uglerodning yo'g'e massa atom birligi massa atom birligi mana bir ma bir mab a b tarif oltmish yetti ko'paygan o'ni usti minus 19 yani, berlige, bilen, map, 67, o'n to'qqiz kilogram bo'ladi ya'ni massa atom birligi uglerod bilan bog'lab o'tirmaymiz hozir ma biru oltmish yetti ko'paygan o'ni usti minus o'n to'qqiz bo'ladi e, bunaqa qilib aytsak bo'ladi mayli aytmaymn keyingisi keyingisiga o'tib ketaylik demak bir mabimiz nima ekan biru oltmish yetti ko'paygan minus o'n to'qqiz kilogramekan ya'ni masalan mabdan ya'ni massa atom birligidan kilogramga o'tkazish uchun nima qilasiz mana shunga ko'paytirib qo'yasiz tushunarlimi ayrim moddalar endi atomlar molekulalarni massalari juda yam kichkina bo'ladi to'g'rimi judayam kichkina bo'lgandan keyin mana shunaqa kichkina mana minus o'n to'qqiz deb xato yozdim unisi minus iye yeah. dabdalasi chiqdiku esdan chiqib qolibdi mana kitobdan qarab uboramiz bir map. nima edi bir map. biru un isi minus yigirma yetti ekan ana sizlarga sal qoldi yolg'on ma'lumot bervuborardim hozir uni usti minus yigirma yetti kilogramm bo'lib turadi hech qisi yo'q mana massalari masalalarni orasida bor ekan ya'ni bitta massa birligi berilgan ekan uni usti minuz yigirma yetti kilogramm j jo'shib ketgan payt odam ana demak uchinchiga keldik keyingisi uchinchimiz massa atom birligi nima ekan moddaning nisbiy atom massasi nima endi yani nisbiy atom massasi nima ekan o'shani ko'ramiz demak nisbiy atom massasi nisbiy nisbiy atom massasi buni qisqartirmay yozinglar man qisqartirib yozdim nisbiy at massasi deb nisbiy atom massasi bu o'zi unchalik ko'p ishlatilmaydi shunchaki bilib qo'yish kerak nomigagina mayli aytaman har qanday moddani har qanday moddani nisbiy atom massasini bilmoqchi bo'lsak o'sha moddani massasini o'sha modda massasini uglerod atomini massasini o'n ikkidan bir qismiga bo'laman ya'ni s degani uglerod degani m nol degani bitta molekula degani mana shuni ham m nol s deylik ya'ni nimani nisbiy atom massasini bilmoqchi bo'lsam qaysi moddani nisbiy atom massasini bilmoqchi bo'lsam yoki atom massa soni deb ham aytiladi nisbiy atom massasi atom massa soni deb ham yozib qo'ysanglar bo'ladi o'shani nimaligini nechchiligini bilmoqchi bo'lsam hozir qayerda ishlatilishini aytaman o'sha atomni massasini yani masalan kislorodnikini o'sha kislorodni atomni massasini uglerod atomini ya'ni bitta molekulasining massasi degani bu o'shani massasiga uglerodni massasini o'n ikkidan bir qismiga bo'laman mana o'shanda kislorod uchun taxminan o'n olti chiqadi kislorod uchun taxminan albatta o'n olti chiqadi ya'ni mana masalan e, davriy jadval bo'lsa davriy jadvalda kislorod o deb belgilanadi to'g'rimi yuqorisiga mana bu yerga sakkiz deb qo'yadi sakkiz buyog'iga o'n besh butun to'qqiz bir narsa bir narsalar deb qo'yadi yoki sakkiz xullas yaxlitlaganda o'n olti bo'ladi ya'ni mana shu yerda turgani nisbiy atom massasi bo'ladi ya'ni atom massasi soni bo'ladi o'sha narsa hali buni nimaga kerakligini tushunamiz hech boyagi xavotir olmay turinglar endi nisbiy atom massasi berilgan bo'lsa mana nisbiy atom massasi berilgan bo'lsa o'sha molekulani bitta molekulasini massasi qanday topiladi o'shani topishni o'rganamiz ha bu mana mapni birligi esimga tushib ketdi obbo ta'rifi esimga tushib ketdi ko'rdinglarmi mana sekin ochilaveradi bir map degani uglerodning atomini massasini o'n ikkidan bir qismi tushunarlimi bir map degani o'shanaqa qilib qabul qilingan etalon bu butun jahon bo'yicha qabul qilingan demak bir map degani uglerod atomini massasi borku mana uglerod atomi mana shu yerda turibdi deb tasavvur qilsak o'shani massasini o'n ikkidan bir qismi ya'ni o'shani o'n ikkiga bo'lingan bir deb qabul qilingan hana keyingisi nimaga keluvdik nimaga deydik a nisbiy atom massasi berilgan bo'lsa o'zini atom massasini qanday topamiz mana masalan kislorodniki o'n olti to'g'rimi m nol kislorod ya'ni o ikki bo'ladi a kislorod xabaringlar bor uni mana nisbiy atom massasi berilgan bizaga o'n olti ekanligi o'n olti o'shani nima qilaman o'n oltini mana bunga ko'paytiraman tushunarlimi o'shanda nimasi kelib chiqadi biru oltmish yetti ko'paygan o'n usti minus yigirma yettiga ko'paytirsam o'sha kislorodni bitta molekulasining massasi kelib chiqadi mana shu yerda tushunarlimi demak kislorodni bitta molekulasining massasini toping desa o'sha mana bu yerga yozilgan o'n beshu to'qqiz deydimi yoki xullas pastiga yozilganini yaxlitlab olasiz davriy jadvaldan qarab o'shani yaxlitlab olasizda nimaga ko'paytirar ekansiz biryu oltmish yetti ko'paygan o'nuci minus yigirma yetti ya'ni bir mapga ko'paytirsak bo'ldi muammomiz mu mu hal bo'lib ketadi ho'p ana buni o'chirib turaman endi yaxshi narsalarga kelyapmiz ki ya'ni o'shanaqa o'lchashlar haqida gaplashamiz bugun nimani nima deb nomlash haqida gaplashamiz mana map nimaligini o'rgandik nisbiy atom massasi nimaligini bildik o'sha nisbiy atom massasini foydala tarafini ham ko'rdik hozir demak bitta molekulani massasini topishda işte. xizmat qilar ekan bizga nisbiy atom massasi tushundinglarmi hmm. endi modda miqdori nima debdi modda miqdori yozamiz keyingisi nechinchide mayli besh deb ketaman man modda miqdori modda miqdori modda miqdori niu harfi bilan belgilanadi ko'rinyaptimi ishqilib niu buni birligi mol bo'ladi mol deb o'qimanglar iltimos xo'pmi juda judayam ko'p hazil huzul kerak emas mol deb o'qiladi ho'p modda miqdori yozamiz mana formula bo'yicha ta'rifni aytaman qaranglar n taqsim inoagadro bo'ladi yoki bo'lmasam niu teng m taqsim miu bo'ladi formulalari bu bol. hali hozir e, <laughs> sizlar bularni bilmayssizlarku hali to'g'rimi o'tmadik hozir gaplashamiz endi bular nima ekanligi modda miqdorini formulasi albatta modda miqdorini tarifini yozinglar oldin keyin formulasini yozamiz tushuntiramiz xo'pmi demak modda miqdori uglerod atomining o'n ikki grammidagi uglerod atomining debmi deb o'n ikki gramm ugleroddagi atomlar sonini soniga teng bo'ladi modda miqdori modda miqdori o'n ikki gram ugleroddagi atomlar soniga teng bo'ladi hamisha ya'ni bir mol degani mana bir mol degani bu o'n ikki gramm ugleroddagi atomlar soniga teng bo'ladi tushunarlimi bir mol o'n ikki gramm ugleroddagi atomlar soni yani, mayli yani, atomlar desak ham xafo bo'lmaydi molekulalar soni deyish kerak edi ha chunki uglerodda atomlar soni bilan molekulalar soni teng bo'lgani ay uchun aytib ketsak bo'ladi mana endi modda miqdori bu mana neu n taqsim avogadro n nima n bu molekulalar soni n avogadro nima hozir mana shu yerga kelibmiz mana avogadro sonining fizik ma'nosini ayting debdi mana endi keyingisi 6 deylik Avogadro soni Avogadro soni ya'ni avogadro. Men muddatdan oldin yozib qo'ydim buni birligi birligi o'zi son buda o'shaning şey uchun birligi yo'q masalan 5 degan son bor-a, uni birligi bormi yo'q demak avagadroni ham shunaqa bebirlik bir ta desa bo'ladi masalan 6 ko'paygan o'ni yigirma uchga tengda bu n Avogadro teng 6 ko'paygan o'n darajasi 23. ya'ni 12 ikki gramm ugleroddagi atomlar soniga teng yozing Avogadro soni 12 ikki gramm ugleroddagi atomlar soniga teng mana nini birligi bilan bir xil bo'lib turibdi ana shunaqada chunki mana 12 ikki mana 1 mol degani mana o'n ikki gramm ugleroddagi atomlar soni deyapmiz o'sha atomlar soni olti o'n darajasi yigirma uch chiqadimi chiqadi albatta endi uni unga bo'lsak bir molni tarifi bo'lib qoladi ya'ni mana shuni ikkalasini ta'rifi bir xil bo'lib qoladi endi yana buni ta'rif qilish mumkin ikkinchi ta'rifini yozsanglar bo'ladi har qanday moddaning bir molidagi atomlar soni deysiz molekulalar soni deng molekulalar soni har qanday moddaning bir molidagi molekulalar soni adashmaylik demak avogadro mana shunaqa bo'ladi ya'ni har qanday moddani bir molida mana shuncha molekula bo'ladi tushunarlimi ko'rdinglarmi judayam ko'p molekula bo'lar ekan ho'p avogadro sonining qiymati va birligini ayting mana yozdik ta deb qo'ysanglar ham bo'ladi mana shuncha ya'ni 6 ko'paygan o'n uct yigirma uch ta eee, molekulalar soni berilgan bo'lsa modda miqdori qanday topiladi debdi mana molekulalar soni bu Avogadro soni n teng n Avogadro. Yozingiz a, n ni molekulalar soni deb yozib qo'ying o'zi 21 ta savol bergan. ekan rosa ko'p savoli bor ekan buni modda miqdori birligi nima yozdik mana mol modda miqdori berilgan bo'lsa molekulalar soni qanday topiladi mana shu yerda enni topasiz a enni topsangiz nu ko'paygan n avogadro bo'ladi ya'ni modda miqdor e, atomlar so, molekulalar soni berilgan bo'lsa modda miqdori berilgan bo'lsa enni topish molyar massa nima ana bir yaxshi narsalarga ham kelar kelarekanmizku mana molyar massa yetti molyar massa ho ana bu yerda mana mi degan ana isladian o'sha narsa malyar massa bo'ladi miu birligi kilogramm taqsim mol bo'ladi endi yozamiz har qanday moddaning bir molida bir molining massasi har qandayini yozish ham shart emas moddaning любой bitta moddani bir molini nechi kilogramm chiqsa o'sha molyar massasiga teng bo'ladi har qanday moddaning bir molida bir molining massasi desaz bo'laveradi yaxshi tarif ho'p endi molyar massani bir nima ekanligini ko'rsatib oay shu yerda yerdaa mana masalan kislorod kislorod nima miu o ikki ya'ni kislorodni molyar massasini topishni ko'ramiz hozir kislorodni boya yozdik mana bu yerga nima deb yozdik o 2 o deb yozdik bu yerga 8, bu yerga 15 u bir narsa ya'ni yaxlitlaganimizda 16 chiqadigan son bo'ladi bu yerda davriy jadvalni ochinglar mana shunaqa yozilgan bo'ladi endi buni malyar massasi qanday topiladi yani, ana O ni pastiga qarayman yani mana shu yerdagini yaxlitlab olaman 16 bo'ladi to'g'rimi endi bu gramda berilgan bo'ladi chunki kimyogarlar tuzganda ularni xbssda gram qilib ishlash kerak matematik e, massani chunki mayda massalar bilan ishlaydida ular o'shaning uchun grammni oli olgan o'ziga biza kilogramga o'tkazish uchun o'n darajasi minus uchga nima qilishimiz kerak ko'paytirishimiz kerak ana endi buni yana ko'paytirishim kerak ikkiga nima uchun bu bitta atomining massasi berilgan bu yerga kislorodni bitta atomini massasi bitta atomini massasi Çünkü şunun için nisbi atom masa dedik. Ya ki atom masa sana dedik. Şimdi bu yılda O2 yani kislarot buluşu için bana, kislarot molekulası buluşu için bana, kislarot molekulası da tasar kusak. Onda iki de kislarot atomu bularken. Yani bana, O2 de durdu. İki de kislarot atomu birikse kislarot molekulası payda bular. Atom atom molekula payda bulayabı. Çünarlı mı? demak o'shaning uchun ikkiga ko'paytiraman bittasiniki o'n olti nisbiy massasi yani endi bu 32 ikki ko'paygan o'nusi minus uch kилограм taqsim mol bo'ladi buni molyar massasi tushunarlimi ana kelinglar mana sal murakkabrog'idan ham ko'ramiz bo'ladimi o'shani qanday topishni? buni o'chirib turaman endi yana qaytadan yozishga majbur bo'lsam ham mavzuni o'chirmaylik mayli mavzu ham kerak emas hozir bizaga muhimi kattaroq joy kerak miuni yaxshilab tushunib olish kerak malyer massani topishni chunki juda ko'p ishlatamiz kimyoga rosa bir aralashamiz ozgina ko'p emas ozgina mayli mana hash ikki bu nima degani hamma biladiganini yozaverdimai murakkabini yozib o'tirman hash ikki so tort qilib h Deh, 2 o nima bunday qilib ko'tarib bakлашкalarda qilib ichamiz-ku, o'sha narsa ya'ni suv h 2 o degani mana bitta suvni molekulasi deb tasavvur qilamiz mana shuni bitta suvning molekulasida mana H dan ikkita ya'ni ikkita vodorodni atomi bo'ladi mana bu H. bu ham H. va bitta kislorodni atomi bo'ladi mana o ana shu molekula bo'ladi endi. tushundinglarmi molekula bilan atomni farqini tushunyapsizlarmi molekula mana bu ichida mana suvni molekulasi mana shu bo'ladi общiy ichida nima bo'ladi ikkita vodorod atomi va bitta kislorod atomi bo'ladi demak molekulani ichida atom bo'lar ekan tushunarlimi anavi atom bombaku deydiku bomba emas u ho'p demak bu ikkita vodorod bitta kislorod birikishidan hosil bo'lgan modda degani ikkita vodorod bilan bitta kislorod biriksa suv hosil bo'lar ekan tushunarlimi endi buni molyar massasi qanday bo'ladi vodorodni ko'rsanglar birinchi turibdi chap o'ng burchakda vodorod bunaqa qiib turibdida bu yerga bir yozilgan bu ham tepasi ham bir pasti ham bir ko'z semasin deydiku demak hashdan ikkita bor ekan ya'ni bir mana pastidagini olaman albatta a boyagiday pastidagini olamiz birni nimaga ko'paytirishim kerak ikkiga i plyus e. o'n darajasi minus uchga ko'paytiramiz mana chunki bular gramda berilgan bo'ladi endi buni qo'shaman nimaga o o nechida turgandi degandik boya yana yozaveraylik o o'n u falon buni o'n olti deb yaxlitlasak bo'ladi bu yer sakkiz degan bu tartib raqami bu ya'ni sakkizinchi o'rinda turibdi deganida sakkizinchi nomer berilgan unga boyagi futbolisni orqasida nomerlari bo'ladiku messi o'n ronaldo yetti balobata xullas o'sha tartib raqam bu sakkizinchi raqamda o'ynaydi hamisha kislorod vodorod birinchi raqamda o'ynaydi deganida futbolga bog'lasak demak kislorodniki pastini olamiz o'n olti to'g'rimi o'n olti ko'paygan o'n usti minus uch ko'paygan mana bitta turibdi uni ko'paytirib o'tirmayman birga mana u'ni usti minus uch bor ikkitasida ham 2 bu 16. olti bunda ikkita uni usti minus uch bunda 16 ta o'n usti minus uch jami 18 sakkiz bo'ladi o'n usti minus uch kilogram taqsim mol bo'ladi tushunarlimi demak molyer massa topish tushunarli bo'lsa keyingilariga o'tib ketamiz ho'p modda miqdori berilgan bo'lsa ular <laughs> molyer <laughs> massani gaplashdik nima uchun har xil moddalarning molar massasi har xil chiqadi mana kislorodniki nechi chiqdi o'n sakkiz chiqdi e bu suvniki kislorodniki nechi chiquvdi o'ttiz ikki chiquvdi mana o ikki o ikki o'ttiz ikki ko'paygan nu minus uch chiquvdi kilogram kilogram taqsim mol ya'ni bu miusi molar massasi nima uchun har xil moddani malyar massalari har xil deyapti chunki mana nisbiy atom massalari har xilda ularni o'shaning uchun shunaqa qaysinisidir og'irroq qaysinisidir yengilroq o'shaning uchun shunaqa chiqaveradi ho'p keyingisi modda massasi va malyяr massasi berilsa deydi modda miqdori qanday topiladi ana massasi va malяр massasi berilsa modda miqdori ni to'g'rimi o'sha massani malyar massaga bo'lsak modda miqdori kelib chiqadi ha ana gaplashguvdik boya yozgandik o'shani so'rab qo'ygan ekan o'n beshinchi modda massasi va malyar massasi berilgan holda molekulalarning sonini topish ana uni topishni ham ko'rarkanmiz mana buni yana nimaga teng degandim Nyu teng n taqsim n Avogadro degandik endi ikkalasi ham ku. modda miqdori ikkalasi ham ikkalasini tenglab tengla ya bo'ladimi ya'ni m taqsim mu teng n taqsim n Avogadro deb yozsam meni hech kim urushmaydimi urushmaysi mana teng ku haqiqatda to'g'rimi endi o'shandan mana uni topishni ko'ramiz N. enni topsak nima bo'ladi man bu yoqqa yozib qo'yaman bu bu yoqqa ko'payib o'tadi xolos ya'ni n teng m taqsim miuni o'zi keyin yoniga nima qilib o'tadi avagadro soni ko'payib o'tadi shu manimcha ko'rinmay qoldi yo sizlarga miu mana n en. endi ko'rindi a en teng m taqsim n avogadro tushunarlimi demak bu uh, biror bir masalan bir kilo kislorodni deydi bir kilo kislorodda nechta işte, molekula bor desa mana bir kilo kislorod qo'yamiz kislorodni molar massasini qo'yamiz va avogadro soniga ko'paytirsak bo'lib turib ana shu bir kilo kisloroddagi molekulalar soni kelib chiqadi bu istalgan m massali moddadagi molekulalar sonini topish formulasi deb qo'yasiz istalgan m massali moddadagi de, modda molekulalar soni molekulalar sonini topib beradi sizlarga atomlar sonini emas chunki mana bitta molekulada ikkita uchta atom bo'lishi yani, ham mumkin boya ko'rdik yani, a moddaning malyar massasi berilgan bo'lsa bitta molekulaning massasi moddaning malyar massasig ha ana endi bitta molekulaning massasini topishni ko'ramiz bir dona molekulani massasini qanday topamiz degan savol tug'iladida tabiiy savol bu mana qaranglar mana shuni tenglaganimizni ko'rdinglar a endi mana bu nima edi bu molekulalar soni edi endi o'shani o'rniga bir qo'ysam rozi bo'lasizlarmi m taqsim mium teng bir taqsim avogadro endi mana bu o'z o'zidan m nolga aylanadi m nol, -nol nima degani yozib qo'yinglar m nol bitta molekulaning massasi bitta molekulaning massasi m nol qilib belgilaymizda biza demak mana shu nimaga e bir qo'ydim chunki bittani massasini topyapman bir donasini massasini topyapman o'shaning uchun bir qo'ydim tushunarlimi endi m nolni topsam shu yerdan nima bo'ladi mana pastga yozaman asosiylari bu yoqqa yozamiz a bu yoqqa ko'payadi ya'ni miu taqsim n avogadro bo'ladi mana demak m 0 teng mu taqsim enma bo'ldi. demak bu bitta molekulaning massasini topish ekan Xo'p, hop bitta molekula molekulama topish ko'rdik mana modda massasi va undagi molekulalar soni berilgan bo'lsa bitta massasi va undagi molekulalar soni berilgan bo'lsa ha moddani o'zini massasi va molekulalar soni berilgan bo'lsa bitta molekulani massasini qanday topamiz mana bu ham savol ya'ni unda un bitta molekulani massasi bunaqa bo'ladi mana m massali modda turibdi mana buni massasi m ichida enta molekula bor deyapti man enta molekula bor molekulalar soni ham berilgan n endi o'shandan foydalanib bir, in. bir dona molekulani massasini topishim kerak